tolibon ayollarga o'zaro gaplashishni ham taqiqlab qo'ydi 2021 yil 5 avgust kuni afg'onistonda tolibon tomonidan muvaqqat hukumat e'lon qilingandan buyon mintaqada katta gumanitar inqiroz yuzaga keldi ayni damda afg'onistonda millionlab odamlar gumanitar yordamga muhtoj mamlakatdagi iqtisodiy inqirozdan so'ng aholining deyarli teng yarmi qashshoqlikda yashamoqda tolibon afg'onistondagi ayollarga muntazam ravishda cheklovlar qo'yib kelmoqda hukumat tepasiga kelgan vaqtida barchaga erkinlikni va'da qilgan tolibon bugun ayollarga so'zlashishni ham taqiqlab qo'ygan xo'sh tolibon hokimiyatida ayol qizlar qanday hayot kechirishyapti ularga qanday cheklovlar qo'yilgan va qanday taqiqlar belgilangan bugun shular haqida gaplashamiz assalomu alaykum efirda repost o'zbekiston charoz shodmonqulova videoni ko'rishdan oldin ijtimoiy işte, tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimizga hamda telegram kanalimizga obuna bo'lishni unutmang tolibon rejimida na konstitutsiya na qonun ustuvorligi mavjud millionlab qizlar va ayollarga ta'lim olish va ishlashga ruxsat etilmagani ortidan ularning huquqlari ham yo'q qilingan mamlakatning ezgu fazilatlarini targ'ib qilish va illatlarning oldini olish vaziri xolid hanafiy ayollarga omma oldida nafaqat erkaklar bilan balki ayollar bilan ham o'zaro gaplashishni taqiqladi shuningdek ayollar endilikda o'z ovozini boshqa ayollar eshitishiga yo'l qo'ymasligi lozim shu boisdan ular qur'onni ham ayollar bor joyda ovoz chiqarib o'qishdan tiyilishi shart vazirning so'zlariga ko'ra ayolning ovozi avrat hisoblanar ekan. shuning uchun u jamoat joylarida qo'shiq aytmasligi xitob qilmasligi va ovoz chiqarib o'qimasligi kerak avvalroq tolibon afg'onistondagi ayollarga erkaklarga qarash va jamoat joylarida baland ovozda gaplashishni taqiqlagandi bundan tashqari ular tirik mavjudotlar tasvirini e'lon qilishni taqiqlovchi qonun loyihasini ishga tushirmoqchi yangi qonunga ko'ra barcha tirik mavjudotlar tasvirini chop etish shuningdek ommaviy axborot vositalariga islomni masxara qilish kamsitish yoki islom qonunlariga qarshi borish taqiqlanadi Taliban afg'onistonda hokimiyatni qo'lga kiritganiga 3 yil bo'ldi o'shandan buyon afg'onistonda ayollar huquqlari poymol etib kelinmoqda dunyo hamjamiyati Taliban hukumatiga bir qator shartlar qo'ygandi bular ayollar va qizlarning fundamental huquqlarini ta'minlash afg'onistondagi barcha etnik guruhlar ishtirokida hukumat tuzish sobiq hukumat egalarini tazyiq ostiga olmaslik afg'onistonda qaytadan ekstremizm o'chog'iga aylantirmaslik afg'onistonda narkobiznesdan xoli davlat sifatida shakllantirish bo'lar edi ammo Taliban rejimi gumanitar siyosiy ijtimoiy va iqtisodiy falokatlarni keltirib chiqardi bular afg'onlarning kundalik hayotiga bevosita ta'sir ko'rsatdi va ommaviy ko'chishlarga sabab bo'ldi bmtning qochqinlar bo'yicha so'nggi ma'lumotlarga ko'ra ikki ming yigirma birinchi yilda kobul qulagandan buyon bir butun o'ndan olti million afg'on qo'shni davlatlarga qochgan hozirda besh butun o'ndan sakkiz million afg'onlar qo'shni hududlarda istiqomat qiladi bu, bu hol ayniqsa ayollar va qizlarning ijtimoiy hayotiga sezilarli ta'sir ko'rsatadi tolibon ularning erkinliklarini haddan ortiq chegaralab odatiy huquqlardan ham mahrum qilib kelmoqda ikki ming yigirma birinchi yilda hokimiyatni qo'lga kiritgandan so'ng tolibon tomonidan fazilatlarni targ'ib qilish va illatlarning oldini olish vazirligi tashkil qilindi uning asosiy vazifasi esa ayollar huquqlarini cheklashdan iborat bo'lib qolmoqda tolibonning odil sudlovi ko'pincha tezkor va shafqatsiz jazolardan iborat bo'lib ular nazoratsiz va yaxshigina kuchga ega bo'lgan bitta sudya tomonidan amalga oshiriladi tolibon nazoratni qo'lga kiritgach yuzlab afg'on erkak va ayollar ommaviy ravishda kaltaklangan edi qonun ustuvorligi o'rnini kuch boshqaruvi egallab jazolar ham qo'rquv va zo'ravonlik orqali amalga oshirilib kelinadi tolibon ayollarni jamiyat hayotidan chetlashtiradigan qarorlar chiqardi eng avvalo ayollar uchun o'rta va oliy ta'limni taqiqladi ularning ilm olishlariga va ishlashlariga ham qarshilik qila boshladi ayollarning davlat xizmatida nodavlat tashkilotlarida va bmtda ham ishlashiga cheklovlar qo'ydi shuningdek afg'onistonda ayollar erkak vasiysiz sayohat qilishlari yoki jamoat joylariga borishlari mumkin emas tolibon afg'on ayollari uchun kosmetik buyumlar sotish ulardan foydalanish go'zallik salonlarini yuritish kabi xizmatlarga taqiq qo'ydi ushbu qarorlarning ozgina bo'lsa ham buzilishi ayollarning ayovsiz kaltaklanishi qamoqqa tushishiga şüge... sabab bo'ladi ayollar uchun so'z erkinligi tushunchasi begona chunki ularga so'zlashish ham mumkin emas buning natijasida afg'on ayollari va qizlari o'rtasida ruhiy tushkunlik ortidan o'z joniga qasd qilish holatlari ko'payib bormoqda tolibon hukumat tepasiga kelgach afg'oniston iqtisodiyoti yigirma besh foizdan ko'proqqa qisqardi ishsizlik ikki barobar ko'paydi va mamlakat doimiy inqiroz holatini boshdan kechirmoqda hozirgi iqtisodiy inqirozni esa tolibon siyosati yanada kuchaytirmoqda tolibonning bu taqiqlari yuzasidan sizning fikrlaringiz qanday albatta izohlarda o'z fikrlaringizni yozib qoldirishni unutmang hamda telegram kanalimizga ham obuna bo'ling salomat bo'ling